mana shu joyda bilinki Alloh azza va jallaning yordami yaqin qoldi. Hatto inki Alloh azza va jallaning yordami shu eshit orqasida turibdi, faqat taqillashga vaqt qoldi. Ba'zida bu hayotda sizga hayot eshigi yopilib qoladi. Baxt eshigi, tirichilik eshigi, farzand ko'rolmaysiz farzand eshigi, shifo eshigi yopilib qoladi. Har tomonlab eshiklar yopilaveradi, yopilgandan juda ham qattiq yopilib ketadi eshiklar. Hattoki bu eshiklar ochilmaydi degan narsa kelib qolasiz. Bu eshikni ochilishdan umidsiz bo'lib qolasiz, bo'ldi deysiz. Mana shu joyda bilinki Alloh azza va jallaning yordami yaqin qoldi. Hatto inki Alloh azza va jallaning yordami shu eshikni orqasida turibdi, faqat taqillashga vaqt qoldi. Shuning uchun biling, sizni choringiz, imkoningiz qanchalik oz bo'lsa, shunchalik Alloh azza va jalla sizga yordamlarni, najotlarni yog'dirib tashlaydi. Faqat Robbimizdan bog'lanish kerak. Shuning uchun birodar, yaxshi niyatlar qiling. Ijobiy bo'ling. Optimist bo'ling, yaxshi gumonda bo'ling. Siz ichingizdan mag'lub bo'lib, tashqaridan g'olib bo'la olmaysiz. Ichingizdan pobeждённый bo'lib, tashqaridan победивший bo'la olmaysiz. Ichingizdan sinib turib, tashqaridan tik kela olmaysiz. Ichingizda o'tirib qolib, tashqaridan tura olmaysiz. Ichingizdan jengilib, sirtdan jeng olmaysiz. Hamma gap ichida, mana shu yerda. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedi: "Allohumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan." Ya Rabbim Alloh, qayg'u alamdan, birinchi qayg'u alamdan seni panoh so'rayman. Qayg'u alamdan o'zini saqlagin dedi. Siqilib qolishlikdan. Va minal kasal wal 'ajz wal kasal. Va dangasalikdan, ojiz bo'lishlikdan, so'ngra qarzga botishlikdan, odamlar menga g'olib kelishlikdan panoh so'rayman dedi. Nima uchun birinchi bo'lib qayg'u alamni zikr qildi deganda hamma gap qayg'u alamda bo'ladi. Siz ichingizdan qayg'u alam bo'lib sindingizmi? Qarzga ham otasiz, dangasa ham bo'lasiz, odamlarga dushman ham bo'lib ketasiz. Shuning uchun birodarlar, ichingizda birinchi bo'lib potensialni ichingizda yoqing. Yaxshi gumonni, ijobiylikni, optimizmni ichingizdan yoqing, tashqariga chiqadi. Ana shunda siz haqiqiy boy odam bo'lasiz. Bir odam mendan so'radi: "Domla, boylikning ma'nosi nima? Boylikning chegarasi nima? Qachon odam boy bo'ladi? Qachon odam kambag'al bo'ladi?" dedi. Men aytdimki, boy odam agar bor narsasiga rozi bo'lmasa, u eng kambag'al bo'ladi. Shukr qilsa, shukr qilmasa. Agar kambag'al odam bor narsasiga shukr qilsa, alhamdulillah desa, u eng boy odam bo'ladi. Buna chiqdi, boylikning ma'nosi bu rozilik, davolishlik, qanoat qilishlik. Siz eng boy odam bo'lasiz agar bir burda nonga rozi bo'lsangiz. Siz eng boy odam bo'lasiz agar bir xoplam suvga rozi bo'lsangiz. Siz eng boy odam bo'lasiz agar garchi kapada yashasangiz ham. Siz eng boy odam bo'lasiz agar Alloh azza va jalla peshingizga yozgan taqdirlarga rozi bo'lsangiz. Mana shuni siz eng boy odam bo'lasiz. Siz boshda o'tgan kunlar farqi yo'q, musibat, xursandchiliklar hammasi boshda o'tgan kunlar ota bobongiz boshidan ham o'tgan. Ularning ota-otasidan ham o'tib ketgan. Hammasini bosh o'tgan bu kunlar, oylar, yillar gohida shirin, gohida achchiq o'tadi. Bu umringiz o'taveradi, lekin umrda nima qoladi? Qilgan ajrlaringiz, qilgan haromlaringiz qoladi. Bo'lgan roziliklaringiz, bo'lgan noroziliklaringiz qoladi. Yaxshi amallaringiz, yomon amallaringiz qoladi. Ular hammasi Robbimizning huzurida yoziladi. Kechagi kuningiz o'tib ketdi, bo'ldi. Chetverk o'tdi, bo'ldi, qolmadi. Uni qaytara olmaysiz, lekin qilgan savoblaringiz yoki qilgan gunohlaringiz qoldi. Shuning uchun bugungi kuningiz bormi? Bugungi kuningizdan foydalaning. Ibodatda bo'ling. Xursand bo'ling. Mana shu bugungi kuningizda tabassum qiling. Yaqinlaringizga, oilangizga, birodarlaringizga tabassumni soching. Ularning betiga baxtni soching. Mana shunda siz haqiqatan podshoh bo'lasiz. Taxtingiz bo'lmasa ham. Haqiqatan podshoh bo'lasiz, tron bo'lmasa ham, birodar. Bu shariatning Qur'on sunnatlarining dalillariga qaraydigan bo'lsangiz, oyat hadislarga bilasizki, bu dunyodagi balolar oxiratda ne'mat ekan. Masalan, odamlar uchun eng katta musibat nima? Ko'zni yo'qotish. Ko'zni yo'qotgan odam mahrum, dunyodan mahrum bo'ldi. Alloh azza va jalla hadis aytadiki, hadis qudsida: "Idza balaytu habidi bi habibatayhi
Fasabar avvatuhu minhumal cenne. Eğer benden men sinasam, unga ko'ziga balo jo'natsam, ya'ni ko'zini ko'r qilsam, ko'zini so'qir qilsam, agar unga sabr qiladigan bo'lsa, unga men jannatni beraman dedi. Qarang. Bu dunyodagi musibat oxiratda ne'mat ekan. Shuning uchun oxiratda borganda oxiratga alik, dardga chalingan odamlar, kasal bo'lib ketgan odamlar, qo'li oyog'idan mahrum, invalid odamlar borganda Alloh azza va jalla ularni shu darajasini ko'tarar ekan, shunaqa ne'matlar berar ekan. Bu dunyoda sog'omon o'tgan odamlar qaniydi ana shu invalidligi men bo'lmagan ekanman deb orzu qiladi. Ko'rasizmi? Bu dunyoda musulmon uchun eng katta musibat nima? Dinda adashib ketishlik. Undan keyin eng katta musibat kambag'allik. Nima uchun kambag'allik bilasizmi? Nima uchun? Ba'zi bir odamni ko'rasiz, qo'lida yo'q. Allohning taqdiri bilan yo'q. Bilasan, yegisi keladi, ichkisi keladi, olgisi keladi, farzandlar olib borgisi keladi, lekin u bilan ana shu narsaning o'rtasida kambag'allik shunday to'sqinlik qiladi. Ana shu joyda kambag'allik uni ko'p xato qiladi. Shuning uchun Ali ibn Abi Talib aytadiki, "Law kana al-faqru rajulan laqataltu." Agar kambag'allik odam bo'lgan o'ldirib yuborgan bo'lar edim. Chunki kambag'allik ko'p yomonning eshigi bo'ladi. Mana hozir jinoyatlar ko'radigan bo'lsangiz, hammasi kambag'allikdan qilib kelib chiqqan, ko'p hammasi emas. Ana shu kambag'allik odam sabr qiladigan bo'lsa, Alloh azza va jalla kambag'allikni nima qiladi? Birinchi jannatga kiradi.